Nuriy, san uchun СССР пирожное, ласточка. Originali. Kelinglar, mehmon qilamiz. Biskvitimiz tuxum, shakar, undan iborat. Tuxumni oqini ajratib olamiz. Tuxumni oqi ko'pirtiramiz. Shakarni uchga bo'lib solamiz. Tuxumni oqi ko'pirdi, mana shunaqa yo'l bo'lishi kerak. Endi ikkiga bo'lib tuxumni sarig'ini qo'shib yana aralashtiramiz. Uni shunaqa qilib siytalab olamiz. Лопатка yordamida aralashtirishimiz kerak. Mikser bo'lmaydi. Hammada bo'lsa kerak духовка ni listi. Духовка ni listiga тесто mizni, xamirimizni solamiz. Chiroyli qilib, tekis qilib yoyib, 180 gradusda 25 minut, 40 minut oralig'ida pishirib olamiz. Biskvitimiz pishib chiqdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana, ezib ko'rsalar qaytib chiqadi. Shunaqa tillarang bo'lib pishib chiqishi kerak. Krem tayyorlash jarayoni. Tuxumni oqi, shakar va limon suvi. Issiq suv qilib olganmiz. Tuxumni oqi iliguncha shunaqa qilib aralashtirib turamiz doimiy. Tuxumni oqi ilidi. Endi mikser yordamida ko'pirtirishimiz kerak. Oqimiz ko'pirdi. Сливочный масло mizni uchga bo'lib oz-ozdan solib olamiz. И дальше ko'pirtiramiz. Ko'pirtirishda davom etamiz. Qaytamiz. Adashib ketdim. Chiqib qoldi. Kremimiz tayyor, mana, ko'rishlaringiz mumkin. Oppoqqina bo'ldi. Bir qator suvi chiqib ketadi. Toshkentchasiga chirib qoldi deyishadi. Chirib qoladi bir qator. 10 minut davomida chirisa ham aylantiraverasizlar mikser davomida. Keyin suvini yeb, chirishlari ketib, chiroyli silliq bo'ladi shunaqa. Mana. Kremimizni ikkiga bo'lib oldik, teng qilib, bittasiga qulpinoyli jem solamiz, qizil rang berish uchun. И aralashtiramiz. E18 насадка miz bor. Mayda tishli, gulli. O'shanga solib olamiz. Biskvitimizni ustidan sal tekizlab olamiz. Bu chiqqan отход larni yoniga uvog'iga ishlatamiz. Biskvitni 4 ga 4 размер da bo'lib oldik. Chopperni ichida o'zini uvog'i, bir qoshiq yong'oq, bir qoshiq kakao. Chopperlaymiz. Mayda uvoq bo'ladi. O'zini yoniga ishlatamiz ularni. Biskvitlarimizni sutga shunaqa qilib botirib olamiz. И uvoqqa ulaymiz chiroyli qilib. Tayyor. Chiroyli qilib bir tarafga naqsh solib olasizlar. Keyin nari tomonga solib chiqamiz. Navbat qizil guli. Vau. Vau. Yomon ketyapti-yu. Chiroyli.